Shavkat Mirziyoyev Xitoyga jo'nab ketdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinning taklifiga binoan bugun 17 may kuni davlat tashrifi bilan ushbu mamlakatga jo'nab ketdi. Bu haqida davlat rahbarining matbuot xizmati xabar berdi. Tashrif dasturiga muvofiq 18-19 may kunlari Sian shahrida Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin bilan muzokaralar o'tkazish, Markaziy Osiyo Xitoy formatidagi sammitda ishtirok etish hamda Xitoyning yetakchi kompaniya va banklari rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazish rejalashtirilgan. Ma'lumot uchun sammitda Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev, Qirg'iziston yetakchisi Sadir Japarov, Tojikiston rahbari Imomali Rahmon hamda Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedovlar ham ishtirok etishi kutilmoqda. Bu ushbu 6 mamlakat rahbarlarining Markaziy Osiyo davlatlari mustaqillikka erishgandan buyon 31 yil ichidagi ilk yuzma-yuz sammit hisoblanadi. Sammit davomida Si Szinpin nutq so'zlashi, davlat rahbarlari Xitoy va Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi munosabatlarning rivojlanishini ko'rib chiqishi, Xitoy Markaziy Osiyo mexanizmini yaratish turli sohalardagi hamkorlik va o'zaro manfaatli asosiy xalqaro mintaqaviy masalalar yuzasidan fikr almashishi ma'lum qilingan. Shuningdek, davlat rahbarlari bir qator muhim hujjatlarni imzolashi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, bugun 17 may kuni Shavkat Mirziyoyev Samarqand shahrida bo'lib o'tayotgan Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki boshqaruvchilari kengashining 32 yillik yig'ilishida ham qatnashdi. Shuningdek, davlat rahbari bugun Samarqanddagi Imom Buxoriy majmuasini ham ziyorat qilgan.